loyihamizni tark etadigan hozir bitta ishtirokchi bor. Ballar bo'yicha boshqa ishtirokchilarga nisbatan anchagina past. Hozir bizda Mirshohid. Siz loyihani bugun tark etasiz. Ko'pchilik meni ustimdan to'g'risi kuldi, ya'ni qatnasha olmaysan, senga bo'lmaydi. Sen ancha kishilar bo'lsan, qatnasha olmaysan, deysiz mana Superkyo reality show'si. Kattakon rahmat hammaga, xudo xohlasa finalga chiqaman inshaalloh. Ota-onalarim doim duoda bo'lishgan hozirgacha va bundan keyin ham xudo xohlasa finalda ko'rishamiz. O'sha meni ustimdan kulgan og'anlarim shuning o'zi biladi kim kulgani. Mash ko'rsatuv finalda bo'ldi. Emin o'sha degan insonlar yuzimga qarab gapi o'rta chiqibsan mana, yoribsan. Kasinga o'tibsan deyishmadi. Nima finalga chiqaman deyo. Men endi unarsa 5 kishi chaqirilgan-ku birinchi sonda. Shuning uchun endi men faqat 5 kishi olingan, shu 5 tala ichida ekanman. Unaqa chiqib ketish narsalar planda yo'q deb o'ylayotdim. Endi nima? Ketishim bilardim o'tgan sondan beri. Shu o'zim kuzatyapman, badan pasaydi. İsmini etsem bo'ladimi? Qo'yasizlar. Shu o'zimni yaqin opam bor. İsmi Yıldız. Yıldız opa rahmat. Her sonni qoldirmasdan ko'radi. Qolganlarga ham katta hammaga rahmat. Lekin shular o'zimni eng yaqin opam. Kuzatib doim dalda beradilar. Demak, bu syomkaga ketyapman deb yozsam, doim tilab, omad tilab yaqin tanish opam. Yo, o'z talaba. Sinamni o'qiylar. Ha, 99-yil. Yillarda ham bilasan qattiq ishlaydi. Ya endi eyaq opam, ya sizdan opammi, dugonasiz-da u. Ha, shunday. Ya, unaqa emas, notor xayoliman. Ha, o'zimizdan, o'zimizni Chortoq Gulshan qishlog'idan. Har kim bilamiz. Yo, o'zimni opam, o'zimni opamdan yaqin ko'raman opam ma'nosida. Sizlar o'sha Nodirani bu loyihani tark etishni xohlaganingizlar uchun ben ogohlantirib ham o'tdim. Bu narsani jarimasi bor deb. Jarimasi shunaqaki, Nodira bu ko'rsatuvni tark etayotganda ishtirokchilar ichidan bittasini o'zi bilan olib ketadi. Super Kyo'ni Nodira pa hal qilarlar bo'ldi-da, to'g'ri? Super Kyo'ni ketishlariga Nodira pa ya yakka olib ketmaydi deyaptilar, zerikib qolaman deyaptilar. Olib ketaman deb, mana davay deb. Как может ведущий bahoga ta'sir qilishi или ketayotganda, men senga baholarim pas, или ketdi, san ketdi. Bu narsani ko'rsatuvini boshida men ogohlantirdim, sizlarni ogohlantirdim. Aynan Super Kyo loyihasini qiziq tomoni ham shunda deb o'ylayman. Umuman ishtirokchilar kutmagan vaziyatlarga sop qo'yishadi. Shuning uchun bu narsaga tayyor bo'lish kerak edi. Yo'q, o'rtog'i dushlikka qiziq bo'lmaydi bilasiz. To'g'risini aytaman, qiziq bo'lmaydi. Chunki ko'plar boshqa vidushni ham ko'ringlar deyapti-da, lekin ishtirokchini olinglar demayapti. Hozir men naturaga xafa bo'laman, любой mashinadan bittasi ketsin. Izaniyo ketsin. Isfandiyor bu ko'rsatuvni o'zini o'ziga yarasha ssenariylari, qonun qoidalari hammasi oldindan qilinadi. Shuning uchun qaranglar, hozir oldimizda ikkita variant bor. Yoki hozirgi uslubiga rozi bo'lasizlar, yoki bo'lmasa Super Kyo loyihasi yopiladi. Yo'q, chishto ketadimi bola, eli Super Kyo yopiladi. Bu narsani hozir sizlar hal qilib berishingiz kerak. Men shuncha ishtirokchilarning orasidan o'zingizlar hozir ovozga qo'yib hozirning o'zida hal qilib berishingiz kerak. Короче, xolasen ham. Xolasen? Короче, kimdir chiqarib yubor. Yo'ki, pulsi hamma chiqib ketdi. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Bizlar chiqaramiz ishni. Da. Hozir ovozga qo'yamiz. Ko'p ovoz yiqqan bola ishtirok loyihani tark etadi. Podstava keyin davom etadi. Podstava. Yoki bo'lmasa Super Kyo loyihasi bugun o'zida yopiladi. Xo'p, bola. Какие-то вы эти, да, все равно. Тяжелые страны. Ман,
birinchi shart bu shart farosatda bo'lganda bu qatorga biz o'tib olganmiz Tivan tomonga. Opa, assalomu alaykum, mana finalistlar deb uje qanaqadir sezdim deb ularsani. To'g'risida finalistlar o'tib bu qatorda va o'sha bolalar bilan ko'rib turibman deb hozir. O'sha bolalar ko'rib turibman. Imagayli hozir xafa bo'laman. Bular hammasi chotki kiyovlar. Xo'p. Demek çok dile garoçi mal fikrim mede gitara ya pravilno govoriu akıllılık kiremaz. Ya garoçi şovman şovunu şovunu akıllılık kiremaz bir adet ortala de. Bu super kiyo real şovunu kızık tamamı yani şundu. Şov kiremaz de başta. Başta yani nispravidli bir bolmaz de. No isfendi arbu he ette mesela şu muzu şu an adil notriyamız düşün arsadan az kiyip çıkadı ki ambosi. No kuyniyle gamisiyle balla. Şahsen ben bizden aramızda bu mengen isfendi. Bize bile oturma geldi, haber oldu. Az hayalim ki yine nerede şu oldu. Hayır, sonra da basın. O da iyi bir düşün. Parasat çarptı, bize adilini otur geldiğimizde, o da umut böyle. Siz bu mu geldiniz? O da umut, ben Hollareke, İsfendiyar Erke. Hollareke bu mu geldi? Uşan arsa eslegen uçuk hazır okey bilmiyim ben. Mani gapım yendiniz. Mani gapım yok siz ala koğarsın mı? Ben uşan da motivasyon aldım. Demek şok zaman. Şok zaman. Ya onu çıkar oran, onu çıkar oran. Mes bu da. Uşa bizi şun arsana var. Yitti, ahırı, çünüm yitti. Bu da misal için bize kim kadar avaz bir yanımız, kimdir çip gitsin diye yalnız. Lan bu bizden kolumuzda mesek ya. Bu arsana iki de aldın ki anlaka korsatı da bildi. Çünkü yüzümüz şut bulup koparak etken de yüzümüz yeri yara kaldı. Yeri yara işte yemez bu da hıcaletçiliği yok kaldı. Demek böyle çünkü balı pas adamı op kolamız durup. Kanaka ben adam. Onun hareketi var idi. Bunge nispeten. Belki bunu yem. Şu kadar. No, benim gözümle karış bu içi. Umid'de hareket koparak idi. Marşalık'a nispeten. Üçüncü mavsum castingi kegen bulardım. Doğrusu. Ben bu reality show'a doğrusu muhabbet koydum. Judayam bir ihtiyoq bilan o'zi kelgan edim. Xudo xolisi inshaalloh 3-chi mavsumga ham kelaman. I nima to'la superku loyihasida bir ishtirok etishga deyolmayman. Qiziqishi bor edi shu bolani. O'shaning uchun men u bolaga ovoz berdim, qolgan deb. I biz ovoz berdi, umid qolsa dedi. Oxirida 3-chi bergan ovozimiz 1 tiyin bo'ldi. Etto koyduk ama istedim. Rahmet sizi ki koyduk o. Lave lave yüreğden bir insan değil. Haldar. Şimdi bilmedim lakin bari hazır bu vaziyet. Oyla böyle bu imkeli olmayayım ben. Bitti halk kılıçı gapı gapı rağmen. Uzun gözüm avaz versen böyle mi? Yok. Olmayayım. Joski teki tutu aşağı rejissörü. Davay o takıp koyalım. Hayttan beri oyladım. Ne nemedi işte misal için. Oyladım hakikaten. Ortakçı gapı mesela. Daha bitti noktaya kel olmalıydı. Hazır şu paytki şu joyga çek gapirganim foydasi yo'q deb hozir. Ha, shu uchun ovoz bering. O'shaning uchun ortiqcha gap kerak yo'q deb. Bilmayman kim ovoz berishi ham. Bo'ldi, menga bera qoling. A ты как будто сидишь такой, ожидаешь, да, знаешь? Я просто. Уже, я, ба, уз фриз был, реме, вот сам. Я, у нас это меня, хозер, у нас ки, ан, одам леда ки, ки, тогда, что хозер, хаман, ки, уз гад, тур, вот, да, вот, тур, вот, уз гад, я пи, и что мы, хаман, тур, шина, да, чик. Я тогда, ба, инги. Йо, лекин, хаман, уз лекин, брат, я просто. Холлор, аге, тух ты, с ой, лекин, уз гад, чик, уз бер сам, алим. Сдан, джаук, ты, я просто. Bilmadim de, bilmadim. Hozir bu narsani boshim qotib qoldi. Ha, qaramayman mana. Ani gapini o'zgartiryapti demanglar-ku. Yo, gapini o'zgartirish emas. Hozir men bu yerda o'zi hech kim misol chiqib ketish tarafdor. Xonlar. Xonlar, men bor uzr. O'zimga o'zim ovoz bera qoling, bo'lmayapti to'g'risi. Og'ir vaziyat. Shu yoqqa chiqib kelib olib, bu yerdan chiqib ketishmi? Nima qilish kerak? Bo'lmaydi. To'ppa to'g'ri. Hozir bunu çıkış gibi. Haldar, sizden hazır hiç kim kafa bu muydu? Yok, kafa bu muydu. Doğru, misal için kafa bu sen hazır kalıyorsun. Bugün o yüzden kalp peşiyle giriyor. Kursatı okula diyor, iştirakçı terk etiş gerek. Ulay Han. Anır, siz ki hazır kıladı kendini. Tako, ne mali kabul kovasıydı? Çünmü ama bana söz. Haldar. Ne diye kızı yapıyor? Çünkü kulağımda ağız veri gelip gevez.
Mazda eslaya gittim tamoşa tuttum. Kuşiydi ya. Spendiorga boz verim. Spendiorga boz verim. Spendiorga boz verim. Ha bu uzun, sen verir ki. Erken, siz kim boz verim? Bugün gün devamında Siyomka'dan kadar orta joyda, küçük joylarda bir neçe var gapirib o'tdim bu narsani. Agar galasavaniya bo'lsa, balı pasma shoh kemas, shoh zamonga ovoz beraman. O'ziga ham aytdim bu narsani. Demak, shoh zamonga ovoz beraman. Asoslab berishim ham mumkin, nimagaligini. Asoslab bering. Hayotda boshqa, kamerada boshqa. Qisqalandi. Tushunarli. Qog'ozga o'rab gapirishni bilmayman. Bu etotni hayotda boshqa, i syomkada boshqa. Bu nima degani? Men syomkada qanaqaman, hayotda qanaqaman? Ben hammaga misol hamma insonga birday men bu kimni qanaqa hurmat qilsam, men birovdan xafa ham bo'lmayman. Misol u meni xafa qilsa, men birovdan xafa bo'ladigan xarakterim yo'q meni. Hammani birday yaxshi ko'raman. Bu tuglana birday xafa. Bilmayman bu tugni. Men hayronman bu narsaga. Chunki erkinni ham erkin chiqib ketish xohlamagan sabab, misol u Shohjahon bilan og'ayni, yaqin og'aynisi. Men bu narsani tushunaman. Ben bu narsani, o'sha tashqa chiqqanda hozir so'ramoqchiman bu narsani. Men aslida o'zimni so'rayman, qanaqa ekanman, hayotda qanaqa ekanman, so'ngida qanaqa ekanman. Tipga aytdi, u sen maskadasan deydi. Xo'p, shunaqa narsa tushundim men undan. Men bilmadim qanaqa maska. U birinchidan erkin unaqa degani men sababini bilishimcha Isfandor bilan endi ular yaqinligi. Mendan oldin juda tanishgan, Shohjahon bilan juda ham yaqin. Pastdan misol har kun birga yurishadi. O yaqin og'ayinsiga ana tipa xiyonat qilmasligi uchun shu yaqin og'ayinsini tanlamagan mush mana sal begana ko'rib mush mana tanaqa tanlagan bo'lsa kerak edi shunaqa gapirgan bo'lsa kerak edi men tushundim. Men kelganimda kelaverdi yaxshi edi og'ayinlar endi hozir kelasan bitta menga berayotgani sal g'alati bo'ldi. So'ng uni bitta Shohjahon bilan Isfandor berganda ham men anaqa tushunmas edim. To'g'ri tushunardim-da. Lekin imini erkin bilan Shohjahon bergani men shu narsani to'g'ri tushunmayapman. Ikkita og'ayni yaqin og'ayni bir bo'lib men shu chiqazgani men bunaqa hayotda san boshqachasan, ishimga da boshqacha. Mana shu gapni men o'zim tushunmadim narsa. Men unaqa bo'ldi. Shu narsani men вообще basharaga tarz tarz. Isfandor. Xoldoqga ovoz beraman. Chunki biz hamma anaqada dunyo qarashimiz chiqishmayapti-da. Da, вообще. Misol, bu ko'p ko'rsatuvlarda ham ma'lum, misol, anu keyingi ish anaqada ham bilmadim, bunu bularni ikkita gaplarda men haqqim yo'q men aslan buzilishga. Dunyo qarashim uchun misol bu hech kimga ovoz berish niyatim yo'q edi asli. Chunki hamma qadrdon, hamma shu balgacha yetib keldi. Endi balki shu munosabat bilandir, majburiy bo'lgani uchun shu sabab qo'yaman shuni. Dunyo qarashim teskari bo'lgani uchun bu inson bilan. Chunki biz paytida ko'rsatuvlarda ham biz ziddiyatga to'g'ri kelib qoldik-da bir. Yengil o'tib ketdi-da bu narsa. Demak siz Isfandor, xollarga ovoz berdingiz. Shoh zamon? Men o'ylab qolmadim. Ovoz bermasam bo'lmaydi, endi ishtirokchi ovoz berish kerak bo'lsa, men nima desa bo'ladi. Men Shohjahon bilan va yaqin o'rtog'imiz-da, misol og'anim bo'lib qoldi, erkin ham bo'lgan, hammalar yo'g'an bo'lib qolishdi-da, baribir. Men prosta mana shunaqa shart uchun mana shunaqa ovoz berish kerak bo'lsa, men prosta Shohjahonga beraman. Bu degani ana Shohjahon chiqib ketish kerak degani. Agar shunaqa vaziyat bo'lsa, agar men uni o'rnida men o'zim chiqib ketaman. Agar chunki agar men bari anaqa bo'lganim bo'lsa, men o'zim chiqib ketardim. Men prosta uni chiqishini ham xohlamayman, oxirigacha borishini xohlayman. Bu yerda hammalarga ham mana shu balli munosibda, o'zi balli olish uchun ham bizga o'zi qiyinchilik bo'ldi. Ancha-muncha qiyinchilik harakat qildik, qiyinchilikni ham ko'rdik-da, balli erishib o'z bo'lmadi to'g'risi. Demak, ovozingizni kimga beraman? Men prosta men balli uchun men Shohjahonga beraman. Hatto bu yerda hech qanaqa o'rtoqlik anaqaga ta'sir qilmaydi. Hech kimni misol gapi, misol ertaga tashqariga ko'chib chiqqanimizdan keyin bizga bu yerda o'rtoqchilik hech narsa bizilmaydi. Har doim yaqin bo'lib qolamiz shunaqa. Agar bo'lib qolsa shunaqa. Balli uchun prosta men bularga ovoz berdim Shohjahonga. Demak, menga bergani uchun. Eng ko'p bal to'plagan Shoh zamon bo'lib turibdi. 2 bal bilan. Tushunasiz u? Nima deding? Nima qilding hozir? Mana shuni sezdim hozir. Menga berganda takvanim bo'lish kerak gapirmasdan. Men shu narsani aytdim. Tik, tugadi, qanaqadi mana. Zano bitta ovoz bergan aka o'sha ha qoldingiz-da, aka.
Ay ben balbu çıdım ben. O da balbu çıdım. Rus maşına ana kol. Yo, ben kafamın dışında kimin kolunu? Ben doktora bollu. Ben yani bitti nasıl sezdim diye az buldum. Doğrusu. Şu zaman bal bir işte başlaştı bılan. Şu zaman ki dişimden siz bu nasıl normalle kabul kıldınız? Kudu bilgendi. Ben ge, yok ki kol dağ ge bilgendizde. Bilasma, kolardız mı anıpça? Spor ne bu? Kolardız. İsfandiyor aynı haqiqatni aytdi. Ko'rsatuv ijodkorlari bilan ishtirokchilarning hamjihatligi uchun berilgan sinov edi. Ya'ni agar ovozlar durrang bo'lsa, hech kimni ketkazish rejada bo'lmagandi va rosta ijodiy jamoa bilan ularni atay durrang ovoz berish bilan bu holatdan chiqib ketishadi deb kutgandik. Biroq ular kimnidir ketishini afzal ko'rishgandek bo'ldi. Shohzamon bu loyihani siz ham tark etasiz. Bemalol mana ishtirokchilar bilan xayrlashib tomoshabinlarimizga gaplaringiz bo'lsa aytishingiz mumkin bemalol. Tepada bitta o'zim qoldirib ketdingiz o'kel lekin. Qachon? Hozir mana. Tepada degani o'kin bal bo'yicha yonma-yon ketyotdi. Harot qildingiz o'kel. Ular tushunarmikingiz ma'mulik kelib bir-biriga qilib qoldi. Bu yerda erkak sizga ovoz berdi. To'g'ri siz mana qilib turibman. Prosta men aytdim. Prosta til uchun men sizga ovoz berdim. Yo, bizi ham o'zi iltimos qilmoqchi edi, agar iloj bo'lsa, biz hech kimga ovoz bermaydi. O'zi bola bo'yicha sekin ishga qatdaydi va bitta men chiqib ketaman, deb o'zi sekin chiqib ketursan. Til uchida prosta bola uchun men sizga ovoz beraman. Prosta o'z kimni bo'lsa chiqib ketib turib xayrlashamiz. Он по-мужски поступил, понимаешь? Он типа по-мужски поступил. Он не хотел, он не хотел против него и против меня, он не хотел по-мужски, да? Но если так взять, Nodir opa olib ketmaganlar ham yaxshi kimdir. Uylarida joylari yo'qdir. Skoro turmushga chiqqanlar. Qarayishni narsa edi. Lavushka, mash xonada yasalgan lavushka edi-da, tak qo'yildi. O'shani ovoz berganimiz dushsiz olib, mashinasi uchun ancha o'zgardi-da. O'sha xapuxani yoqib oldingiz. Men uni sezdim sen. Qayoqsan? Bitta berdi o'sha bo'ldi. O'sha ketdi aytdi boshingizni qizdirib o'tiribsiz-da. Seriklik qarab ketyotdingiz o'sha. Короче, знаешь что, брат, позвони Нодрэп, телефон клин, да? Нодрэп, опа, дин, да? С опам сюзу. Сардова кенге телефон клин. Рост хам бошлоучи Нодрэнин ушбу овоз беришке мутлақо алоқаси йок. Бу Суперкио ижоди джамоасына иштирокчиларге берген джаримаси еді. Бундай джарима қоллашке сабаб табиики, ко'rsatuv бошлоучисинин кетишига иштирокчилар сабаб бўлгани бўлди. Jamoa bilan ishtirokchilarni bu qilmishi uchun shu tariqa sinovli jarayon bilan jazolashga kelishgandik. Ammo sinovi esa hamjihatlikda edi. Mabodo ovozlar durrang bo'lsa ham hech kim ketmasligi kerak edi. Ne bo'ldi? Bizda eng isqirti yo'q. O'shanda oki 2-2 bo'lardi. Siz xollarga yoki Isfandiyorga berganingizni men erkin bilan sizga ovoz bergan bo'lardi. Bularni tushuntirish o'tkanligi narsaligi. E siz xollar yoki isfanga bo'lgan ikkita ovoz bo'lgan, ikkita ovoz andaqa sizga bo'ladi. Rekord jam turadi. Shuni hammaqa bo'lib qolardi. O'zingiz ko'rdingiz bo'lgan narsani. Sizga ovoz berishdi. O'zingizni xatoligingiz bilan bu loyihani tark etasiz. Bemalol ishtirokchilar bilan xayrlashib, tomoshabinlarimizga gaplaringizni aytishingiz mumkin. Zattugi xato qildingda, lekin o'rta Hamamiz qolishimiz kerak. Qirran, masalan, mana bunaqa joyiga qo'ydim. Soq zamon. Men bilmadim, ne xato. Bir-birimizni zashiman, reaksiya boshqarasiz ketadigan narsa. Qana qilib qo'rqib turibman. Matematika. Kimni chiqarib turaman? Kimni chiqasaman? Hamma xafa bo'lib qoladi. Ham misol hammalar men og'ayimni bo'lib qoldinglar. Kimni chiqasaman? Men reaksiya bo'yicha xafa bo'lishmas. Misol uchun men sizga aytdim. Orqadan gapirgandan ko'ra yuzingizga aytib qo'yganim yaxshi dedim. Bu ertalabdan beri 1-2 marta aytdim bu narsani sizga, to'g'rimi? Yo, menda kim xafa bo'lsa ham, kim jahli chiqsa ham, men undan va xafa bo'lmayman. Men shunaqa xarakterim. Men undan prosta men til uchun aytdim sizga mana shunaqa narsa. Ha, o'sha narsa prosta hisob kitobini qilishingiz kerak edi, aka. Mana men bilan matematika. Va sizga ovoz berdimi? Bu yerda Isfandiyor bilan ikkala ul bitta-bittadan qolishyapti. Oddiy matematikan 3-chi sinfniki. Birga bir qo'shamiz. Bu narsaga ahamiyat bermadim-da. Men prosta men sizga boshqa narsa, birov dilimdan ortib qo'ymayman, xayolim o'shanda-da. Bu ham bularni xafa qilib qo'ymaydi. Fikrni men o'zgartirmadim lekin. Kim ekan? Ha, bu hammaligini, hammaligini bir xilman. Isfandiyor bilan, Xoldor bilanmi? Agar men misol o'zimga kelib chiqadigan bo'lsa, bali berish anaqa bo'lsa, misol bali berish kerak bo'lsa, haqqoniy bali berish kerak bo'lsa, men o'zim raqibimga berardim. Raqibim kim? Misol men 27 bal bo'lsa, men bilan Xoldor akam balligi bir xil, ularning ham 27. Men Xoldor akamga ovoz berardim.
Ayol shunaqa bo'lgandi. O'sha uchun ham men boy Balbeshdan oldim, men ogohlantirib. Shohjahon menga hazil huzur qilib kulib, shohzamon degan uchun men ham hazil tariqasida prosta bal bo'lishi va Shohjahonga berganman. Shunaqa deb Shohjahonga gapirib yubordim men ham. Men bermayman o'kay intervyu. Yig'ilib o'radi. Ya. Lan siz ham o'kani qayg'ulibdi sherik. Ya qayg'ulay emas, men qayg'ulay. Ashloq qo'yib yubsa. Ashloq qo'yib yubsa. Ana ko'nglim to'lmandi. Yo. Yo. Siz ketib, Fayz ham ketdi. Ortingizdan ergashdi. To'rt devor yutay deydi. Tezroq qaytsangiz edi. Надеюсь, брат, надеюсь, майнда. Надеюсь, я не знаю на узбекском. Умит халаман. Умит халаман. Голосование, да, сіз қайтарсыз. Ну, боп қалса, да, мынақа шансы боп қалса, кім қайта келе екен біз. Не знаю, енді білмеймін, білемін. Ардур, е бір мәрте. Білем. Шанс, басқаша нәрсе ана қалай? Демос. Ана қалай ijodkorlar spontanniy, да? Необыкновенный планлар қылышады. Біле, ода не болды? Бүгін ана қалдым, мен бұл қалдым. Өзі өткен сәні көргеніңізді, мен уже Shohjahon bilan men balim pashti bir xil edi. Qotdi balni olib ketdik. Hozir men уже bitta shartdan keyin bu tuman chiqib ketaman. Choy ilohomi. Tijli xotirjamlik bo'lsin, o'tirishimiz yo'q qolmasin. Shohzaman turing, xayrlashamiz o'ke. Men bachira yangsa, tar-tar gapirib yuboraman, kuningizga bo'lsa ham. Ya, turib xayrlashamiz, o'tirgan shamsa. Demaymiz, tursa. Turib qol, o'ke. Chutirib ol, hozir biz ham ketaylik. Oke. Shoxsda ketamasiga telefon qiladi. Nazir, qayta salom. Qoyday shu. Men anaqaman, osmondan tushganman. Mayli. Oke. Biz 5 ta qolamiz. Biz 5 ta qolamiz deb niyat qotdim-da, to'g'risi. Ya men ketdim deb o'ylayman. Endi ketganda ham mana boshda xursand bo'lib endi ketayotganda xafa bo'lib tushib ketmaysiz. Agar ketgan bo'lsam, uje mayli oxirgacha chiroyli yaxshi kayfiyatda chiqib ketayapman. O'zimni xursand qilayapman. Habibni bo'lgan narsa o'tgan o'tganida o'tgan shartdagi qotdi bal bilan alochi deylik, alochi bo'lib turibman-da. Uje hozir 0 olganim, uje menimcha bangrab shu narsa sal tushuna olmay qoldim. Shu narsa qanaqa bo'ldi? Ne unaqa bo'ldi shu? Shu narsani hazm qila olmayman. Endi nohaqlik, men adolat bo'lgan joyda nohaqlik menimcha bo'lmaydi deb o'ylayman. Endi mo'jiz bolalar bilan o'sha anaqa bilan mo'jiz qanaqadir chiqib keta olmadimmi, iluvlar chiqishtira olmadimmi, iluvlarga qanaqadir noto'g'ri narsa qilib qo'ydimmi deb hozir o'zimga o'zim o'ylab qoldim. Nima narsa noto'g'ri qildim, bolalar meni chiqib anaqa qila olmadi o'ziga. Masalan, bu qabul qila olmadi, bo'ylayapman-da. Nimadir xato qildimmi, narsa qildimmi? Tanqidiy narsa onamdan ko'rdim, faqat nima deb bo'ldi? Uchrashuv shartida Dilnoz og'ziga to'rmas, to'r tegdir qo'ygan. O'zini ochib yuborgandan keyin baqirib yuzirib. Shu narsani aytdilarki, misol qiz bolaga to'rtta emas, bitta o'sha yedirmoqchi bo'lsang, bitta to'rt yedirganingda qiz bola misol komplimenti qilgan ekansan. To'g'ri shunda bu narsani faqat bitta bilan o'sha narsani chiroyli o'tkazsa bo'lardi, to'rtta emas. Sazgina ko'paytirib olsan, dedilar, bo'ldi, bosh. Ato baliq tutish qolgan shartlarda hammasi ijobiy, hammasi yaxshi. Uy berish demaganman. Uzr. Uni chaqirtar keldi. Ochilganda yo'q. Yo, rostdan onamni ham bu narsaga mitsa bo'ladim. To'y endi bu narsani to'g'ri qabul qildi, chunki men Farg'onaga boraman deganim uchun u yerda endi haqiqatdan o'z keta olmoqchi edim Farg'onaga. Olib. Degan bormoqchi edim. Nozgami? Endi to'g'ri kelib qolsa agar. Misolan, mitsa bo'lib ikkita odamning baxti bir-biriga to'g'ri keladi deydi-yu. Agar shunaqa bo'lganda o'ylab ko'rardim. Kestashi so'kaligim joy. Boshqa tanga gapira qolay. Xayrlashib kelyapti. Shu ko'rib turgan hammaga
ko'rib turgan hammaga nima desa bo'ladi, qo'llab-quvvatlagan uchun rahmat. Agar chiqib ketganim uchun bu narsa uchun men xafa bo'lmayman. Agar men o'zimni aybim bilan chiqib ketdim, o'sha agar ayb qilgan bo'lsam, o'zimni aybim bilan chiqib ketdim deb men hech kimni xafa ham bo'lmadim, narsa ham qilmadim. Qolgan ishtirokchilarga agar ana qilsa omad tilayman ularga ham. Hammalarga ham omad tilayman. Uchlik kim yutsa, ularga omad. Men xolamasdimmi? Agar men qolganimda, agar men ketmaganimda, qollarga men raqibim, qollarga men ovoz berardim. Chunki nima uchun ovoz berardim? Men ularni chiqib ketish uchun emas. Ularcha uje bizdan yoshlari katta, yoshligi ham katta, uje bunaqa hayotga tayyorladi, ular bizdagi ana har xil shartlarga unaqa narsalarni uje menimcha ko'rib bo'lganlar deb ular. Har tomonlama uylanishga tayyorlar inson. Men o'shalik uchun men hurmat qildim ular, juda ham akamni yaxshi ko'rib hurmat qildim ular. Ha, raqibimni prosta bu yerda ko'rsatuv bo'lgan uchun shu raqib degan uchun men raqib deb qabul qilmayman ularni. Men o'zim ma'lumga-da. Shohzamon loyihani tark etgach, ijtimoiy tarmoqlarda jo'shqin muhokamalar avj oldi va uni chiqib ketishini nohaqlik deya baholaganlar telekanal muxlislarining fikrini inobatga olmaydimi deya norozilik bildira boshlashdi. Ko'rib turganingizdek, tomoshabinlar fikri biz uchun albatta qiziq va imkon qadar inobatga olinadi. Xo'sh, kelasi sonda Shohzamon qaytariladimi yoki yo'qmi? Buni tabiiyki, kelasi sonda bilib olamiz. Chunki bu o'zimiz uchun ham hozircha mavhum holat. Atidan qildiz shuni. O ana endi yaxshi bo'ldi. Ha boy ata. Shular o'rganing. Aka bitta qarorga kelib oling iltimos. Maytalab tashadinglar boru, lekin boru. Hozir akamasi ko'rib ketdilar. Hafsiga bo'ldi, yanada bo'lardi. Sizlarga ham. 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 Sizlarga ham.